bilan keldilar mana. Bugun УЗИ da ham ko'rdim, hali УЗИ sini ham qo'yaman. Sizlarni tabriklayman. Sog'-salomat qo'linglarga olinglar. Erta tuqqaningizni olib keling. Mana Toshkentga keldik sizni ko'rishga deb. HGChingiz 6688 chiqqan. Yo'q, yaxshi o'syapti. Birinchi o'nta Qozog'istonda topshirganingiz 135 chiqdi deysizmi? O'shani qachon topshirdingiz? Bir hafta. 14 kun. 14 kun. Qarang, 14 kun oldin topshirgan HGCsi bilan hozirgi HGCsi. 14 kun oldin topshirgan HGCsi 135 chiqqan. Hozir topshirgani 6688 chiqqan. Bu degani bola yaxshi o'syapti. Bachadon yaxshi kirib. Endi Shohsanam, hamma aytganini qilib turasiz. Nima yegisi kelsa, uyga tashlaysiz endi. Birinchi siz ko'ring deb aytdim. Mana sizlarni mo'jizanglar. Ayolingiz homilador. Tabriklayman sizni. Rahmat. Salomat qo'liga olsin. Qancha bo'lgan turmush qurganinglarga? 3,5. 3,5 yil. Polikistozida. Qildimi? Necha oy лечение qildi? Bir oy. Bir oy. Mana sizlarga bitta mo'jizamiz. Qozog'istonlik mehmonimiz edi. Bugun mana mo'jizamiz.